Sizlar bilan bugun Hojiakbar. Bugungi videomizda biz maxluqni yo'q qilamiz. Bu maxluqni yo'q qilishga harakat qilib ko'ramiz. Bu videoda ikkinchi qismini ham chiqaraman. Sizlar faqat 100 ta like yig'ib bersang bo'ldi. Bu maxluqni hamma youtuberlar o'ynab chiqishgan. Sizlar bu maxluqni modini topmoqchi bo'lsangizlar, Telegram kanalimda tashlab qo'yganman. Telegram kanalim nomini esa 10 ta obunachimiz bo'lsa, keyin daraxt boshlaymiz. Do'stlar, sizlarga shu videoda yangi life. Do'stlar, biz videoda lifehack, bitta lifehack ham ko'rsatib o'tamiz. Agar bu joyda bunday dumaloq bo'lib qoladi-yu, o'shani uchburchakka aylantirish. Hozir. Bunaga kiramiz, bosadiganda kiramiz, keyin mana shu 1 2 3 4 5 beshinchisini o'zgartirib qo'yamiz va mana uchburchak qilamiz. Do'stlarni qiziq sababdan bunday ancha sizga ko'radi. Do'stlar, tepaga chiqib olishim kerak. Sababi maxluqni ko'rmoqchi bo'lsang, yo'q, qidirib ko'ramiz. Chaqmoq. Xuddi bu maxluq ovchilari. Do'stlar, ana. Do'stlar, ko'rdingizmi? Ana u. Ana. Kelyapti. Ke maxluq, ke. Do'stlar. Bu videoda Creeper yarimtajon. Qanaqasiga yarimtajon. Do'stlar, ko'rdingizmi? Yarimtajon bilan tirik qoldim. Ko'rdingizmi? Do'stlar, sekin astalik bilan tushamiz. Do'stlar, o'lib qoldim. Do'stlar, sekin astalik daraxtlarga chiqib olamiz. Ko'rdingizmi bu maxluqni? Do'stlar, ko'rgan bo'lsangiz like bosinglar. Bu maxluq kuchli. Yana yarimtajon bo'y. Do'stlar, menimcha bu versiyada meni olib keladi. Faqat yarimtajon bilan qoladi. Voy, HP. Tushundingizmi do'stlar? Bu maxluq istagan paytda paydo bo'lib qolishi. Men bu maxluqdan o'lmaslikka harakat qilaman. Xo'p, daraxtlarni maydab olamiz birinchi. Do'stlar, sizlarga maslahatim. Bu maxluq menimcha suvdan qo'rqsa kerak. Sababi hamma maxluqlar bundan boshqa hamma maxluqlar suvga tusha olmaydi ba'zilari. Umid qilamanki, bu suvdan qo'rqadi. Bo'lsam o'lib ketaman. Qayerga? Do'stlar, biz ko'p joylarni topishimiz kerak. Sababi o'zinglaring ham tushunasizlarki, bu versiyada vardan qo'shilgan. Nima edi? Bu 121 versiya Minecraft'ta. Shuning uchun bunda shamol otadigan maxluq bor. Do'stlar, bu safargi video uzoqqa cho'zilishi mumkin. Sababi o'tgan safargi holatni meni cho'chitgan. Agar uni ko'rmagan bo'lsangiz, YouTube'da chiqqan. Do'stlar, sizlarga sabr, men sabr qilolmayman do'stlar. Endi sizlarga haqiqat aytaman. Men Telegram kanalimni Telegramga kirib yozasizlar deb chiqadi. Tepada mana, tepada ko'rsatib qo'yganman. Do'stlar, like bosinglar, obuna bo'linglar. Sababi shunchalik kuchli maxluq, bilmadim endi qancha kuchliligini. Menimcha kech ko'padi bo'lsa kerak. Menimcha do'stlar, Heramdek ham shunga o'xshab qo'rqitmoqchi bo'lgan odam zerikaridan chiqib ketgandi. Do'stlar, ehtiyotkorlik bilan kemada yuramiz. Sababi o'zingiz tushunasiz. Do'stlar, men omadim keladi shekilli qishloq. Do'stlar, artefakt ham tezda topmagan. Sizlarga qishloq topish usulini aytaymi? Judayam oson. Просто sizlar paydo bo'lgan joyda yo omadinglar kelsa, omadinglar kelmasa, yana topga borib ko'ringlar, qishloq chiqishi mumkin. Kam ehtimol bilan. Yo, shiytonlar nima? Do'stlar, men kelganimga yaxshi bo'ldimi? Do'stlar, yotoqda o'ldiramiz. Tezroq bo'lishimiz kerak. Sababi Minecraftda 20 minutdan keyin kech tushadi. Menimcha bu maxluq kechqurun hujum qiladi. Ehtimoli bor kechqurun hujum qilishini. Sababi men buni endi birinchi marta o'ynayapman. Sababi o'zim birinchi просто do'stlar, men yomonman. Sababi aytaymi? Bu qishloqlarga katta falokat keladi hali. Do'stlar, galovni oson yo'q qilishni yo'lini aytaman. U 3 blokdan tepaga urolmaydi. U bemalol. Kirkada uraman. Do'stlar, bu maxluq menimcha do'stlar, bu maxluq. Do'stlar, tupoy, bu maxluq tupoy ekan-ku. Tupoy, qaraysan, tupoy. Qani? Tupoy. Yana yo'q bo'lsam tupoy. To'xtanglar, qayerga chaqdi bu hali necha marta chaqib paydo bo'lardi? Ya, bir hech qizig'i yo'q. Tupoy yetolmagan. Tupoyning qo'zg'ali. Do'stlar, obuna bilan like bosinglar. Bu maxluq men do'stlar. Bu maxluqni men qamab qo'yaman. Shu bilan video tugadi. Buni ikkinchi qismi ham chiqadi. Sababi men oddiy seriyosdaman. Seriyosni bolaman chunki. Maxluqlar menga cho't emas. Shiytonlarga endi men boshqaman. Sababi galim o'lib yubordim. Tam orqasini chop boraman. Bu qo'y. Do'stlar, eng qizig'i bayda jodugar yashayapti. Qishloqda. Mushuk yuribdi-yu. Jallod, kuldi yomon ko'raman. Mushukka qarasa yaxshimisan? Mendan sekin. Ya, cheater, ko'tingni yo'qol. Nima balo, bu cheater himoya qilyapti. He. Mushuklar yomon ko'raman. Sizlar yaxshi ko'rishinglar mumkin. Mushuklar betinglar otiladi, hamma narsa qiladi. Ha. Похуй. Do'stlar, men uxlayman hozir. Qaysi cheater? E? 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 Ha, bo'ldi. Ha, ketishmaganligi esimdan ko'rmay qolibman. Haligi maxluqni ko'rib kelaylikchi. Do'stlar, men checkpoint qo'yib qo'yay. Bo'lsam. Do'stlar, bu video tugadi. Siz u maxluqni ko'rgan bo'lsangiz yaxshi.